Assalamu alaikum hammaga. Bugun men topilayga qaytib keldim. Mana sevimli magazinim qo'yatdikini. Adamlaringa keldim. Yunusobod dey filialiga. Men ko'rib turgan kostyumlaringlar o'zini narxi 1 ming, hozir esa 145 ming so'mdan. Atiga. Kostyumlari zo'r bo'ladi hamma narsasi. Bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Hozir maslaga yana video zor zor narsalarni, skidkali narsalarni. Bu yerda bir-biridan chiroyli rasmlar bor. Men bularni qaranglar, vashi chiroyli ekan. Sevib qoldim. Tom rangini qaranglar. Bular toshliklar. Bular ham 99 ming so'mdan. Qorasi ham bor ekan. Sizlarga eng zo'r katta skidkani ko'rsataman. Bu eski narxi. Bu esa yangi narxi. Ko'yningni qaranglar, qanaqa chiroyli ko'yning. Har xil rangi bor ekan. Qaranglar, oldilari qanaqa chiroyli. Hijobliklarga. Mana bu rangi vashi modniy rang. Videoda ham har xil tuflilar bor. Vashi chiroyli ranglari bor ekan qizlar. Sochni yozga bahorga bemalol kesinglar bo'ladi. Mana bu yangi chiqdi. Menda shuni basanoshkasi bor edi-da, tapichkaga o'xshagan. Ammo bu tufli chiqdi. Vashi zo'r edi kachtasi. Planim hammasi 150 ming so'mdan. Men bilan sevdim, lekin juda nejniy turadi oyoqlarda. Maklash oyoq kiyimlar. Toshli yaxshi ko'radigan qizlar uchun ham bunaqa toshliklar bor ekan. Bu yerda oyoq kiyimlar ham shunaqa. 150 mingdan. Mana bunaqa baletkalar bor ekan, juda ham chiroyli. Men bu oq tuflini shunaqa yaxshi ko'rdim. Nejniy solishkani ko'rsam, men buni qaraylar chiroyliligini. Zo'r ekan. Yaman bu ham modniy yangi chiqibdi. Juda ham chiroyli ekan. Mana oyoqligidan topqoldim. Juda ham chiroyli oyoq kiyimlar hammasi. Atigi 150 ming so'mdan. Juda ham chiroyli tuflilar bor ekan qizlar. Yaman bu nejniyligini qaranglar, asalcha. Ranglari ham vashi zo'r ekan. Buni hammasi 150 mingdan skidkada. O'zi 199 ming bo'lgan bular narxi. Hozir skidkaga tushdi. Har doim hamma aytadi, nimaga faqat kichkina qizlarni kiyimi, nimaga faqat kichkina qizlarni kiyimi. Mana men onaxonlarimiz uchun juda ham zo'r kiyimlar topdim. Ansari. Bilasizlar, qanaqa zo'r firma Ansari, materiali ham dahshat, kachistvalari zo'r. Bularni narxi 255 mingdan 315 ming so'mgacha. Bemalol 60-inch razmergacha topsanglar bo'ladi bu yoqqa kelib. Va yana aytmoqchiman, bularda ajoyib bonus podarkalari bilan sizlarga alohida bemalol kelib kiyib ko'rishlar mumkin, chunki bu yoqda maslaga xos ko'rsata olmaymiz. Slishkom ko'p ko'yni, rasvetkalari ham juda ham ko'p. 100 marta gapirgandan ko'ra bir yaxshi. Sizlarni kutamiz Adamari magazinimizda. Xarid qilgan libosingizni mana bunaqa ajoyib sovg'a qilib o'ratib olsangiz ham bo'ladi. Bu yoqda hamma chiroyli kiyimlarni shunaqa o'ratib, hayit ayyomiga sovg'a qilsanglar bo'ladi. Opa singillaringizga. Mana sizlarga yaqinroqdan ko'rsatmoqchiman. Juda ham ajoyib o'ralgan upakovkalari ham, tasbehlari ham bor. Va hozir yana bittasini sizlarga ko'rsataman. Va bunaqasi. O'sha sizlarga aytgan mashhur ko'ynigimdan.